Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Sizlar bilan bugun o'rganayotgan beginner kursimizni 3-darsini boshlaymiz. O'tgan darslarda tanishish, qanday qilib hol-ahvol so'rash va yana bir qancha yangi so'z va iboralarni o'rganganmiz, kundalik ingliz tiliga oid. Endi bugungi darsimizda sizlar bilan yangi so'zlar va raqamlar aytilishini o'rganamiz. Daftar, ruchka, qalam, o'chirg'ich va sherik partnerlar bilan tayyor holatga kelib, ekran qarshisiga yaqinroq kelib o'tirishlarini so'rayman. Darsimiz boshlaymiz. Bugungi darsimizni yangi so'zlardan boshlaymiz. Vocabulary. Bu so'zlarni bilasizlar. Ko'p qismini bilasizlar. Biz ularga qo'shimcha yana ba'zi bir ikkita yangi so'z bo'lishi mumkin va ularda asosan talaffuzi, to'g'ri talaffuz qilish va avtomatik tarzda ishlatish. Ularda aktiv holatda ishlatishni o'rganamiz. Mana sizlarga predmetlar qo'yilyapti. Ularning nomlarini yozib chiqishimiz kerak. Quyidagi predmetlarning nomlarini yozib chiqishimiz kerak. Mana nomlari berib qo'ydim ularni ham. Sizlar daftarga bir nom qo'yasizlar, e-book. 2 nom qo'yasizlar. Nima bo'lsa, mana shu so'zlardan berilyapti so'zlar. Shu so'zlardan olib qo'yamiz. Qo'yib chiqamiz. 12 ta so'z yozib chiqinglar. Pauzani bosib yozib qo'ygan bo'lsanglar, endi eshitamiz. Tekshiramiz va qaytarib talaffuzini mashq qilamiz. 1. A book. 2. A computer. 3. A television. 4. A phone. 5. A bus. 6. A car. 7. A hamburger. 8. A sandwich. 9. A camera. 10. A photograph. 11. A bag. 12. A house. Mana shu talaffuzini qanday eshitsanglar, iloji boricha shu tarzda tovushlarni, g tovushlarini, tovushlarini shu tarzda aytilishiga mashq qilinglar. Chunki bizda t bilan ingliz tilida t farq qiladi. Misol televisiondagi bag degi biz bag emas, bag tarzda talaffuz qilishimiz kerak. Hamburger emas, hamburger tarzda talaffuz qilishimiz kerak. Kamera emas, camera deb talaffuz qilishimiz kerak. Shu talaffuzlarga e'tibor berib, qayta shu joyini boshqatdan qo'yib mashq qilinglar. Hop, davom etamiz. Endigi mashqimiz eshitib va qaytaramiz. Eshitamiz. Eshitganimizdan keyin o'zi qisqagina pauza qiladi. Shunda qaytarib olamiz. Keyingi so'zga o'tib ketaveramiz. Eshitib, uni miyangizni tahlil qilib, endi qaytaraman degunizcha pauza o'tib ketadi, keyingi so'zga o'tib ketib qoladi. Shuning uchun eshitdingizmi sirazi orqasidan qaytarishga harakat qiling. Bu kichkina dialog. Men keyingi so'zlarni aytyapman, umuman olganda shu tarzda listen and repeat mashqini bajaramiz. What's this in English? It's a photograph. Demak, bu yerda yangi ibora sizlar uchun. What's this in English? Bu ingliz tilida nima deyiladi? It's a photograph. Bu fotograf deyiladi, deyapti. Endi grammar sportni boshlashdan oldin mana hozirgi o'rgandik 12 ta so'z. Shu 12 ta so'zni sheriginglar bilan birgalikda mashq qilasizlar. Masalan, siz sherigingizni ko'rsatasiz. Kompyuterda ko'rsatib, siz 2 ga kompyuter deb yozdingiz daftarga. What's this in English? Sherigingiz aytadi, it's a computer. Endi xuddi rasmni ko'rsatayotganda aytamiz.
Mana shularni mashq qilib olinglar, bir-biringlar bilan so'rab, mana shularni mashq qilinglar bir-biringlar bilan. What's this in English? It's a car. What's this in English? It's a hamburger tarzda mashq qilinglar. Men mashq qilinglar degan narsam iloji bor tashlab ketmasdan mashq qilinglar. Chunki bu juda ham muhim. Mana shu mashq orqali o'rganamiz. Qisqagina demak grammatika bo'yicha sizlarga eslatma. Mana shu it's, bu it is ni qisqartmasi bo'ladi. It's degani bu it is. It's a book, it's a photograph. Let's practice. Endi boshqacharoq practice qilamiz. Boyagina aynan mavjud so'zlarni ko'rsatgan bo'lsak, endi daftarlarga qaramaymizda mana shu xonadagi, o'tirgan xonalardagi narsalardan 3-4 tarsani bir-birlaridan so'raysizlar. Qay tarzda? Mana bu tarzda. Mana. What's this in English? deb ruchkasini ko'rsatyapti. Sheriga it's a pen deyapti. It's a deyapti, endi it's a pen. Masalan, siz boshqa narsani ko'rsatishingiz mumkin. Telefon, kitob, shu tarzda ko'rsatib, shu tarzda mashq bajaringlar. Bajarib bo'lgan bo'lsanglar, keyingi mashqlarimizga o'tamiz. Numbers, raqamlar. Raqamlarni eshitib qaytaringlar. Domla bu raqamlarni biz bilamiz, 100 gacha sanalaymiz degan narsadan yiroq bo'lib, shu aytilgan bo'yicha takrorlaylik. Sababi bu yerda ko'pchilik 3, 8, 5, 4 raqamlarni yozishda qiynaladi. Biz hozir nimaga tayyorlanyapmiz? Biz umumiy General English o'rganish bilan birga CFR, IELTS imtihonlariga ham shu tarzda tayyorlanib ketyapmiz. Masalan, raqamlar yozilishi kerak bo'ladigan payt bo'lib qoladi, shunaqa mashqlar bo'ladi. Shu joyda mana shu hozirgi o'rgangan bilimingiz qo'l keladi. IELTSdan 8, 9, misol 7 olish uchun mana shu beginnerga o'rgangan bilimlar ham kerak bo'ladi. Faqat shu intermediate, upper intermediate, advanced dagi bilimlar kerak bo'lmaydi unda. Faqat mana shu beginnerda o'rgangan bilimlar ham kerak bo'ladi. Oddiy bitta raqamni noto'g'ri yozishingiz bilan siz ochko yo'qotasiz. O'zingiz balli skoringizdan kam skorga ega bo'lib qolishingiz mumkin. Shuning uchun buni diqqat bilan eshitamiz va qaytaramiz va yozilishiga e'tibor beramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Keyingi mashqimiz. Demak, mana shu ko'rinib turgan rasmdagi ni yaqinlashtirib olamizda. Shu rasmdagi predmetlar soniga qarab bu yerga raqam qo'yib chiqamiz. Masalan, birinchisida books. Nechta ekan? 5 ta, 5 books. Qolganini ham shu tarzda bajarib, yozma tarzda bajaramiz. A, B, C, D, E, F, G, H. Bajarib bo'lgan bo'lsanglar, endi ularni eshitib tekshiramiz. Plurals. A, 5 books. B, 3 cars. C, 8 houses. D, 7 cameras. E, 9 photographs. F, 2 sandwiches. G, 4 computers. H, 6 buses. I, 10 students. Keyingi mashqimiz ask and answer questions. What's in this picture? 9 photographs deyapti. Demak, sizlar xohlasanglar ozgina orqaga qaytarib, hozirgi rasmni paydo qilib olasizlar yana va uni ko'rsatib o'rtog'inglardan so'raysizlar. What's in this picture? Bu rasmda nima bor desanglar, masalan aytaylik, F bo'yicha savol bersanglar, o'rtog'inglar aytadi 2 sandwiches deydi. Va siz unga yana boshqani ko'rsatib shu tarzda dialog tuzib mashq bajaringlar. Hozirda o'zida bajaringlar shuni.
Demak, bajarib bo'lgan bo'lsanglar, endi darsimizni yana davom etamiz. Pronunciation. Pronunciation bu talaffuz. Talaffuz bu juda ham muhim turadi har bitta tilda. Masalan, bizdagi o va o'ni o'rnidan almashtirib qo'ysa, umuman so'z ma'nosi o'zgarib ketib qoladi. So'z ma'nosi o'zgarib ketib qolmagan paytda juda ham xunuk eshitilishi mumkin. Masalan, o'rik so'zini o'rik desa noto'g'ri talaffuz bo'ladi, uni ham o'zini talaffuzi bor, o'rik. Shunga o'xshab ingliz tilida ham har bitta tovushni o'z o'rnida ishlatishimiz kerak. Mana, demak, bu yerda hozir ko'plik shakllaridagi s, ko'plik shaklini yashovchi s harfi qanday talaffuz qilinadi? Hamma holatda ham bir xil talaffuz qilinmaydi. Buni mana doskalardagi so'zlar misolida ko'ramiz. Bularni eshitib, qaytaramiz va eslab qolamiz. S. Books. Photographs. Students. Z. Cars. Computers. Hamburgers. Cameras. Televisions. Bags. Phones. Is. Sandwiches. Houses. Buses. Buni demak qayta eshitib, qaytarishni tavsiya qilaman. Shunda ham esingizda qoladi, ham tilingiz moslashadi, ko'proq moslashadi. Grammar bo'yicha yana bitta ma'lumot. Singular bu birlik degani, plural bu ko'plik degani. Demak, bu joyda one book bitta kitob bo'lsa, agar plural bo'lsa, o'sha bittadan oshiq bo'lsa, plural ko'plik bo'ladi. Two books, three books deyishimiz mumkin. One bus, bitta bus yoki a bus, bu ham bitta avtobus degani. Two buses bu ko'pligi bo'ladi. Demak, har qanday otga, mana o'rgangan otlarimizga, ko'plik shakli bor otlarga ikkita yoki uchta degan so'zni qo'shishimiz bilan o'sha u ko'plik holati bo'ladi va unga albatta ko'plik shaklini ishlatishimiz kerak otlarni. Buni eslab qolinglar. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savol va taklifinglar bo'lsa, komment qismlariga qoldirishinglar mumkin. Ingliz tilini o'rganishinglarda sizlarga omad va muvaffaqiyatlar tilayman. Darsimiz tamom, xayr.